Shashliklarimiz mana, xudo xohlasa, mana pishib qoldi. Endi sho'rvamizni ham bitta qarab qo'yaylik, akalar, qaranglar. Oh, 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 oh. Hamma yoq mana solingan, go'shtlari tayyor, xudo xohlasa. Endi choyimizni ham bitta xabar olib qo'ysak, tushib ketib qoldi, mayli. Choyimiz. O, qaynat, olib kelinglar choyni, mana bosamiz. Tappiga yonadigan bormi deganlarga mana maxsus tappi tashlayapmiz. Shashlikka zo'r aytadi-da, bu maza bo'ladi. Endi mana o'tinga, o'tin so'raganlarga, oh, qaynab turibdi. Endi ko'mir so'raganlarga mana орешка li deysizlarmi, xohlagan eng qattiqlarini olib kelsalar ham yonadigan оптом joyiga kelganmiz. Va bundan tashqari xohlasalar mana gazga yonadigan ham bor. Universal joydamiz. Narxlariga kelsak, 8 mingdan boshlanadi, 900 ming, 1 million, 1 million 200 ming oshib ketaveradi har xil turga qarab. Bu yerda nima farqi bor? Desalar, sexni o'zidamiz. Nimaga 800 mingdan, nimaga 1 million 400 minggacha oshib ketaveradi? Akalar, list qalinligiga qarab, 2 listdan 3li, 4li oshib ketaveradi. Mana bunisi mana 4li list, hattoki mana kilosini ham ko'rib ko'rasizlar, 35 kiloli eng sifatlisi mana shunisi bo'ladi. Оптом joydan olib sotmoqchi bo'lsalar ham, olganini ham, sotganini ham, xullas, eng arzon joydan. Xo'p, доставка miz bor, доставка miz shaharlar oro 100 ming so'mga boradi, shaharda o'zigacha. Uyimizgacha borsin, kelsin desang, 100 ming so'm emas, 200 ming, 300 ming отдельный qo'shilib qoladi. Ya'ni arzon joyligi uchun. Bizda yangi bo'lsangiz, подписка ni bosib qo'ying, ishlab chiqarish bizneslarni birinchilardan ko'rib borasizlar. Nihoyatda assortiment katta joyda turibmiz. Bemalol pastdagi raqamlarda sizlarni kutamiz. To'liq videosi Gazdan Boss YouTube kanalida.